liboslari savona shodozi. Odatda kinodagi qahramonlarning muhabbati qanchalik o'tli bo'lmasin, bu sevgiga aktyor va aktrisalarning hech qanday aloqasi yo'q. Bu shunchaki muallif va rejissyor tasavvur etgan tuyg'u. Assalomu alaykum azizlar. Bu oqshom muhabbat qissalari loyihasi yana xonadoningiz mehmoni. Bugungi qahramonlarimiz Ma'mur va Sevaraning muhabbat qissalari qanday boshlangan? Sultonovlar oilasining baxt formulasi qanday ekanligi va boshqa yorqin lahzalar haqida hikoya qilishni boshladik. Aziz teletomoshabinlar, muhabbat qissalari ko'rsatuvining navbatdagi sonining mehmonlari yurtimizdagi yana bir yosh va baxtli oilalardan biri Ma'mur hamda Sevara Sultonovlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ko'rsatuvimizda ko'rib turganimizdan juda ham xursandman. Biz ham juda ham xursandmiz. Taklifimizni rad etmaganingiz uchun rahmat. Chunki bilamiz, ijod jo'shqin, qolaversa yosh farzandingiz bor. Lekin shunday bo'lsa ham vaqt ajratdingiz, chunki muxlislarga, hamyurtlarimizga juda ham qiziq. Ularga aynan mana shu ijodkor insonlar, taniqli bo'lgan insonlarni hayot qanday kechayotganligi. Rahmat sizlarga ham taklifingiz uchun rahmat. Arzimaydi, batafsil endi suhbatni boshlasak. Bir-biringizni qachon ko'rgansizlar, qachon tanishgansizlar, qanday kechgan munosabatlar? Meni qachon ko'rgansiz? Nega unaqa? Xullas, endi agar boshidan boshlaydigan bo'lsak, biz institutda birga o'qiganmiz, oliygohda. Endi bilishim bo'yicha siz Navoiydansizmi? Men Navoiydaman. 2005-yil kollejga keldim, estrada sirk kollejida gitarada o'qiganman, undan keyin teatr va rassomchilik institutida qabul qilinganman. Lekin o'sha paytda hali talaba bo'lishdan oldinroq, o'sha 1-avgust kuni, abituriyentlik paytimizda 1-avgust kuni test imtihonlari kuni men Sevaraxonni ko'rganman. Chunki bizani fakultet topshirayotganini xabarim bo'lgan o'sha paytda lekin. Shuni ko'rdim, kursdoshlarni bizani 1-kundan ikkalamiz ham bitta sahnaga qo'yishgan. Ha, qarang, shu narsa esimdan chiqdi. Tajriba qilishgan. Qanaqadir mana keldimi, yangi o'quvchilar ulardan ko'rish kerak-da, o'quvchilar bor. Juftlik tanlashadi, bir-biriga tushadigan juftlik. Tanlashgan, o'shanda ikkalamiz ham qo'yishgan. Xullas, bu yo'lni aytib beraman. Demak, sahnada bir-biringizga tushgansiz. Ha, 1-kunda yo'q, ikkalamiz chiqarishgan, nimagadir chiqarib qo'yishdi. Bunga eshitdi, san tasavvur qilgin, san tasavvur qilgin, san onasan, bu o'g'ling deydi. Mani o'g'il qo'yishdi. O'g'ling maktabdan kech keldi, san urush berishing kerak deb bizga anaqa qilib berishdi. Yaxshi urush berganmisiz o'shanda? Voy, urib tashlayapti ichlarimni, qo'llarini tiqib, nimaga kech qolasan? Men qotib qoldim. Balki shu qanaqadir sabab bo'lgandir-a, Ma'mur. Aksincha, uni qaradimda, yo'q, bu qiz menga to'g'ri kelmaydi. Nimaga urganman? Nimaga urganman? Chunki yoshligimda ukam bo'lishni xohlaganman-da juda. Ukam bo'lsa, men kontrol qilsam, nazorat qilaman. Nazorat qilaman. Kech qolsa, shuni urib beraman, shunaqa orzuim bo'lgan. Orzularingiz yetdi, hozir har kuni shu nazorat qilib. Talabalik davri shunaqa davrki, odam baribir kim bilandir munosabat quradi, baribir kim bilandir gaplashadi. Endi siz shu 3-chi kursgacha Sevaraxonni poylab yurganmisiz yoki bari qanaqadir boshqa munosabatlar ham bo'lganmi? Endi bu men buni ishontira olmaganman, chunki endi men o'ylaymanki, men o'rnimda boshqa bir qiz bo'lganda ishonmasdi. Shunchadan siz ham ishonmagansiz. Men ishonmaganman. Sevaraga shunaqa narsa muhim edi, ko'proq buni otasi muhim edi. Otasining gapi yoki onasini, xullas buni birinchi menga bergan o'sha haligi sinovdan o'tishim kerak bo'lgan talabi shunaqa bo'lganki, uydagilar bilan ko'rishim kerak bo'lgan. Shu bu bilan hali umuman o'sha haligi sevgi tariximiz boshlanmasdan oldin birinchi mana buni talabi ota-onasi bilan borib gaplashishim kerak edi. Mana o'zim 3-chi kursman. Ota bo'lgansiz. Bu narsa muhimmi? Mana shu farzandlar muhim. Umr yo'ldosh tanlayotganda aynan ota-onaning fikriga tayanishi. Sevaraning shu talabi menga bir tomondan yoqqan, chunki
qaysidir ma'noda o'zining fikri ham bo'lgan, lekin ota-onani ustun qo'yib, ota-ona o'sha ota rozi, xudo rozi degan narsaga juda ham jiddiy qaraydi Sevaraxon. Hali o'zim 3-kurs bo'lib turib, Sevarani adasi bilan, otasi bilan ko'rishganman. Majburlaganman. Majburlangan o'g'li borib ko'rishmasak, demak unchalik yoqmagan ekan maslahatim-da, Sevaraxon. Keyin otasi gaplashgandan keyin Sevar, nima deysan o'zing? Menga yoqdi bu bola, yaxshi bola ekan degandan keyin. Sevar demak, ha, endi gaplashsam bo'ladi deb, o'shandan keyin gaplashib boshlaganmiz. Talabalik paytida endi baribir qizi bor, nozi bor deydi. O'sha paytda juda ham ko'p injiqliklari bo'lgan. Bu narsani to'g'ri qabul qilganman. Xo'sh, shu haqda batafsil. Injiqliklar nimalardan iborat edi? Sevaraxon juda ham mas'uliyatli edi. Hozir vaqtida kelaman. Ertalab men 9:00 uxlayotgan bo'lsam, o'sha paytda xuddi o'sha aytganingizga o'xshab, ukasidek, "Ya hali ham uxlayapsizmi? Bilmasa darsga kelmaysiz siz. Stipendiyani 5 ga topshirish kerak. Stipendiya 5, agar men 5lik stipendiya olsam, chunki bunga ham yaxshi edi. Biz ko'p joyga borardik, yaxshiroq joyga o'tirardik. Talabalik payti o'z bilasiz endi. Lekin shu bekorga aytilmagan oltin davr deb shu paytlar esingiz. O'sha stipendiya olganimiz, qanaqa joyga borganimiz, birinchi uchrashuvlarimiz, haqiqatan ham beg'uborlik payt bo'lgan, vaqtimiz ko'p bo'lgan. Hozir bormayapmiz mana. Birinchi olgan sovg'a esingizdami? Ha. Nima olgansiz? Uzuk bergansiz. Ha, uzuk bo'lganmi? Darvoza bo'tib. Lekin yaxshi. Lekin menga zo'r sovg'a qilgan Sevaraxon, hech esimdan chiqmaydi. Birinchi marta tug'ilgan kunimda qiz boladan endi boshqa sovg'a olganman-ku, lekin Sevaradan birinchi sovg'am quyoncha bo'lgan. Nega quyoncha? Kichkina quyoncha bo'lgan. Quyonga qarab nima o'ylab ko'rdim. Mo'chalim quyon bo'lmasa, quyonga o'xshamasam dedim. Qanaqasiga faqat Siz shunaqa deb o'ylaysiz, balki Sevaraga ko'zga o'xshagan deb. Ko'zga qaraganda quyonga o'xshaman, xullas. Yo'q. Mana men quyon sovg'a qilganman, o'ti yozilgan. Agar shu quyonni osib qo'ysa, baxt bola keltiradi-da. Siz qaramayapsiz. Mana shu ma'noda. Amirjon. Ha, yo'q. Qaron qo'yganmi? Qaron qo'yganlar quyon, mayda shu quyonchani endi osib qo'ying dedim uyingizga. Haligacha shu quyoncha turibdi. Qarang, qanday yaxshi. Birinchi uchrashuvlarni, munosabatlarni boshlanishini eslatib turadi-da, baribir qanday sovg'a bo'lsa qat'iy nazar, uni qiymatidan qat'iy nazar. Xo'sh, demak, munosabatlar boshlandi. To'y qilish axtiga qachon kelgansizlar? O'zi ular yur etganlikka shoshilmasdan to'y qilaylik. Keyin endi adam keldi. Yo'q, qizim unaqa uyat bo'ladi. Mana o'rtoqlarim bor, nima deb bo'lsa. Bo'ldi endi, ko'p yurmanglar endi, to'y qilamiz deganlar. Necha yil birga bo'lgansizlar? Munosabatlar. 3-chi, 4-chi kurs va bu magistraturaga kirdi. 3 yil yurdik, 3 yil gaplashgandan keyin 4-chi yilga o'tadigan paytda fotiha qilib va to'y kuni aniqlandi. To'y ajoyib bo'lgan. Shu haqda gaplashsak. Sevarani instant beri taniman, birga o'qiganmiz. Sevar shu paytgacha o'zgargani yo'q, xuddi shunaqa samimiy, aqlli qiz, ko'ngli ochiq qiz. To'y oldi biz remont boshlaganmiz. Remont to'yga tayyorgarlik qilib, shunchalik ish ko'payib ketganidan ma'mur har doim to'y harakati bilan yurardi. Men shu uydagi remontlariga qarashga mas'ul bo'lib qolganman-da. To'y kuni, aynan to'y kuni hammasini qilib bo'lganmiz, hammasi joyida bo'ldi, remontlar bitgan, hamma kelgan, mehmonlar kelgan. Shu bir mahal qarasam, bitta eshikning chetida bezak beriladigan joy qolib ketgandi, ya'ni o'tga yopishtirish kerak bo'lganda. To'y kuni o'shani qilmagan ekanmiz-da, o'sha esimga tushib qolib, keyin kiyunakarga ketishdan oldin uni to'g'rilatib qo'yib oxir kiyunakarga ketganmiz. To'yda juda ham qiziq voqea bo'lgan. O'zbekiston mehmonxonasini ko'pchiligingiz bilsalar kerak, u yerda ikkita zal bor. Bizda dugonam bilan boshqa zalga kirib qopmiz-da, mana shu kelin bilan kiyov kirguncha, o'sha yerda esimda yo'q qanaqa ism etgan, o'sha kelin bilan kiyov kirguncha biz o'tirganmiz mehmonlar bilan birga, xursand bo'lib. Qarasiz, u boshqalar to'y ekan. Keyin uzr-uzr deb chiroyli bo'lib chiqib ketib, o'sha Sevar to'yga kirganmiz. Kirishim bilan bilaman, eslab qolgan narsam, bu odam juda ham ko'p bo'lgan. Juda ham ko'p odam bo'lgan, hamma chiroyli yasangan. Xullas, uydagilarim Toshkent urf-odatlarini uncha tushunishmaydi. Shu sababli men ularga bemalol to'y kuni kelsanglar ham bo'ladi deganman. Navoiyda to'y qilamiz, kelini shu yerga qolib kelasan deshmaganman. Men shu juda o'rinli savol bo'ldi. Shu gap aytmoqchi edim o'zim. Adam aytdilarki, ma'mur bu nimasi? Nima uchun biz Toshkentda to'y qilishimiz kerak? Toshkentdan kelin olib kelyapmizmi? Olib kelyapmizki, demak Navoiyda to'y bo'lish kerak. Dada, tushuning, meni hamma o'rtoqlarim Toshkentda, chunki men 2005 yil kelgan bo'lsam, kollej paytidan bu yerda o'qiganman. Deyarli hamma o'rtoqlarim, hamma yor birodarlarim mana shu yerda. Bir amallab uydagilarni ko'ndirdim. Beshik to'yini Navoiyda qilamiz. Adajon iltimos, men Toshkentda qilmasam bo'lmaydi.
sanatkor o'rtoqlarimiz bor, ustozlarimiz bor u yerda. Hammasi Navoiyga yetib kelish qiyin bo'ladi. Tushunasiz, bu yerda xizmatchilik, sanatkorni ijodiy faoliyati, yashash faoliyati o'zim qo'lda emas. Xizmat bo'lib qolsa, men to'yimga kelolmay qolishim mumkin deb bir amallab ko'ndirdim. Ko'ndirdingiz? Ko'ndirdim. Lekin bitta narsa aytib o'tishim kerak. Sevara ham o'zini o'sha haliga tayyorgarliklar o'zi yugurgan. Endi to'g'ri buni uydagilar birgalikda bo'lgan, menda bitta o'zim bo'lib qolganman. Haliga o'zimni duetdoshim Abduqodir Usmonov, hozir Bayongirg'ida birga ijod qilamiz. U yonimda bo'lgan. Fotihada ham shunaqa bo'ldiki, haliga yasash kerak-ku sovg'alarni. Mashinaqani bo'ladimi? Kichkina bir karobkachaga, qutichaga nom bilan qutichni qutichalar olib kelishingiz kerak deganman. To'g'ri, o'zimga ham yoqdi, chiroyli narsa qilamiz biz, lekin uni 40 ta 40 donasini kichkina quyonchani olib kelmagan ekansiz, deysiz. Hisob kelishim kerak edi. Haliga uydagilar, lekin Fotihamda uydagilar kelishgan, hammamlar kelishgan. Haligi ammalarim meni yoshlari ulug'. Haligi karobkani, qutichani to'g'irlashga ularning qo'lligi qovushmayapti xullas. Kechqurun 12 dan o'tdi. Ertalab olib borishimiz kerak. Ammalar bo'ldi, teginmanglar sizlar dedim, o'zimiz qilamiz dedim. Amuri to'yini birinchi eslaganimda keladigan narsa bu hali ham esimda bor. Fotiha to'yiga, ya'ni Fotiha to'yiga kulchachalar jo'natiladi. U hozirgi paytda karobkalarda, karobkalar yordamida jo'natilardi. Shu payt esimda bor 3-4 lagacha adashmasam ma'mur ikkalamiz yasab o'tirganmiz, chunki uydagilar bu narsani ba'zi yosh katta insonlar bu narsani hali bilishmasa-gan ham, ko'rishmagan ham va shunda jo'natib yuborlar, patrada salafanga solib deyishganda, yo'q, hozir karobkaga solinadi, onajon, xolajon, karobkaga solish kerak degan. O'shanda esimda bor 40 ta yoki 60 ta karobkani biz kechgacha ma'mur ukalamiz qilib o'tirganmiz. Mana to'yda birinchi eslaydigan narsam shu. Hali ham ma'mur ham shuni eslaydi ko'p. Ukalamiz o'tirib soat 3 gacha ham 4 gacha ham shuni qilib tayyorlab chiqamiz. Haqiqatan ham bu narsalarning qanaqadir gashti bor deb o'ylayman. Hozir aytayapti, kerak emas deb aytardim, lekin yo'q, bu narsa menimcha chin dildan agar xohlab qilsangiz, bu narsani ertaga vaqt o'tgandan keyin qanaqadir shirin lahza sifatida eslaysiz, esda qolarli bo'lgan. Xullas, to'yim kuniga 2 kun qolganda uydagilarim kelishdi, qarashsa ko'p narsa tayyor emas, hali lyustra ham qo'yilmagan, hattoki qandil deymiz, qandilimiz qo'yilmagan deb dadam kelib, o'g'lim yetmaysanmi, shunchalik darajada qiynalayotgan ekansizlar, ulgurmayotgan ekansizlar. Men aytdim, adajon, mana shu qandilni qo'yish kerak, spalnimizga eshik qo'yishimiz kerak, xullas, to'yimizga 2 kun oldim. Yotoqxonamizdagi eshikni qo'yganmiz birgalikda. Hozir o'sha kunlarni eslab haqiqatan yuzimizga tabassum kiradi. Yaxshi paytlar bo'lgan. To'y oqshomi qanday o'tgan edi? Siz Navoiylik bo'lganingiz uchun Navoiyda o'ziga yarasha urf-odatlar bor, qanaqadir an'analar bor. Tajon yoshlar kelar, marjon, marjon. Ko'zingizga otajon, bugun yor-yor aytilmoqda. Qizingizga otajon yoshlar kelar marjon marjon ko'zingizga otajon Toshkentning urf-odatlari ham o'zimga yoqdi juda ham, lekin Navoiyning urf-odatlarini ham qilaman baribir to'yimda deb yurardim. Lekin shunaqa bo'lib qoldiki, vaziyat shunaqa taqozo bo'ldi. Toshkentda to'y bo'lgandan keyin hamma urf-odatlarni toshkentcha qildim. To'y o'tgandan keyin bir oydan keyin akamni to'yi bo'lgan, Navoiyda bo'lgan. Shunda Sevara borganda, hali yangi kelinlik payti edi. Bizda Navoiyda shunaqa kelinni uyga olib kelayotgan paytda olov atrofida aylanish. Olov atrofida aylantirish kerak. Sevara ko'rib qoldi, "Voy, meni nimaga aylantirmagansiz, zo'rku?" dedi. "Yo'qdish, aynan olov." Kim aytdim, "Yur" dedim. Akamdan keyin buni ko'tarib oldimda, olovni aylantirib, olib kirib ketdim biz ham. Videoda albatta to'y qiziqarli o'tgan, albatta, lekin to'y kuni biz sal g'alatiroq o'tirganmiz. Nega? Chunki odam ko'p bo'lib ketdi. Hamma suratga tushib xohlaydi. Ha, hamma suratga. Men endi kelaman, chiroyli chi rasmlarga qarasam, hamma rasmga tushyapti. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi deb qoldim. Azgina hayajonlandim, ki shokka tushib qoldim. Odam ko'payib ketdi, chunki ko'pchilik so'radi, to'yimiz haqida men bo'ldi, kelaveringlar deganman. Joy bormi, yo'qmi? Uning navbatga olishi yo'q. Mayli, kelinglar, kelinglar deganman, chunki odamlar kelamiz, mayli deganman, lekin ko'rsam to'y kuni odam, va shuncha odam o'tirmaganda yaqinlar. Ko'pchilik yaqinlarimiz o'tira olmagan, shu fursatdan foydalanib bizdan xafa bo'lmaydi. Bilishim bo'yicha to'yni ma'lum bir kunga belgilagansizlar, lekin aslida to'yinglar boshqa kuni bo'lib o'tgan, ko'chirgansizlar sanani. Nima sababdan? 18 oktyabrda bo'lish kerak to'yimiz. Borganmiz, to'yxonaga borganman, hammasini kelishganman. 18 oktyabr bizga ma'qul keldi.
qarindoshlarga aytilgan, hatto ustoz san'atkorlarimizga, yaqinlarimizga deyarli hamma 18-oktyabrga bo'ladi deb bilishdi. Taklifnomalar tarqatilgan. Taklifnoma endi chiqayotgan payt edi lekin. Shunaqa bo'ldiki, vaziyat men ishlarim bilan ovora bo'ldim, Sevara o'zi ishi bilan ovora bo'ldi. Remontlar bilan bo'ldi, to'yxonaga borib, o'sha haligi umumiy summadan bir qismini berish kerak-ku boshlanganda, o'sha birinchi borganingizda. O'sha summani men bermaganman, men band qilmaganman. To'yimga bir hafta qolgan dedi. Adashmasam, to'yxonaga borsam, 18-oktyabr band qilib bo'lingan, boshqa kishi mana bu yerda Sultonov ma'mur emas, boshqa bo'ldi. Aytdim, qanaqasiki men band qilib ketganman-ku, siz bizga hech qanaqa summa bermaysiz-ku dedi. Endi o'zingiz san'atkorsiz, u bilasiz-ku, agarda sizga kimdir oldindan band qilib pul bermasa, bormaysiz-ku to'yiga. Shu narsani men mana xato o'tgan o'zimni to'g'risi. Majburmiz endi bir hafta 10 kun. Bir hafta avval buni bilish odam uchun. Qanaqadir o'zim anaqa shoshilganimdan nima qilishni bilmay qoldim. Hamma hayron qoldi, nima unaqa bo'lib qoldi. Keyin xullas 23-oktyabrga mana tug'ilgan kunda bo'ldi. O'zbekistonga xizmat ko'rsatgan artist Sardor Rahimxon to'yimda hali boshdan oxirgacha tur bersalar kerak bo'lgan. Bilan. Navbatchi san'atkor. Agar 18-oktyabrda bo'lganda? Yo'q, 18-oktyabr bo'lganda ham 23-da ham bo'lishar kerak bo'lgan. 23-oktyabrda bo'ldi, Ma'murjon, to'yingda navbatchi san'atkor o'zimiz o'tkazib beramiz dedilar. Lekin to'yimdan bir kun oldin, kechqurun o'zlar yana aytishki, baribir endi noqulay vaziyat, o'zim men ishlar bilan ovoraman. Administratorlar orqali menga ma'murlar orqali yetib keldi. Ma'murjon, shunaqa ilojimiz yo'q, biz ketmasak bo'lmaydi. Endi davlat tadbiri bo'ldi. Endi men ularni ham tushunaman san'atkor sifatida. Keyin Mustafa xonandamizni qo'yib ketdilar o'rinlariga. Keyin to'yimizda siz boshlovchi bo'lishingiz juda xohlaganman. Esimda. Afsuski u ham o'xshamadi, lekin niyatim shunchalik kuchli ekan, opachamni to'yida sizni ko'rib, men voy xudoga shukr. Xullas opacham o'zimni ushalmagan orzularim, o'zim to'yimda opacham to'yida ushalganda men to'g'risi hayratga tushganman, chunki sizni ko'rib, yana boshqa san'atkorlarni ko'rib xursand bo'lganman. Endi sizlarning to'yingiz mana endi nima deydi? Ona, lekin baxtiga muyassar bo'lish vaqtimga to'g'ri kelgan. Mayli, xudo xolasa yaxshi kunlar hali oldinda. Qolaversa beshik to'y qilindimi Navoiyda? Navoiyda qildik beshik to'y. Qilindi, kim bo'ldi endi boshlovchi? Mana qarang, hammasi yaxshilikka dedi-yu. Mana bizning to'yimizda siz boshlovchilik bo'la olmagansiz, opachasini to'ylarga borib berdingiz. Mani to'yimda Sardor Rahimxon navbatchi san'atkor bo'la olmagan, lekin akamni, akamni to'ylarga borganlar. Demak, hech kimdan xafa emas. Xafa emasmiz. Hech kimga aytib bergan va'dasiz. E'tirozimiz yo'q, ha. Shunaqa. Salomga mana Zuhra Soliyeva kelganlar, bizni zo'r kutib olishgan. Chunki zo'r bo'lganda, hamma Zuhra Soliyevani ko'rib, hamma xursand bo'lgan. Qishmagandi, to'g'risi. Yaxshi, kelin salomda biz ham chiqqanmiz. Biz ham kuyov salom qilganmiz. Xullas, no ananaviy qanaqadir qo'shma kelin salom bo'lgan. Navoiy, Toshkent an'analari bilan birga. Ha, unutilmas onlar. Yana bitta chiroyli narsa ko'zim oldidan ketmaydi. Mana shu Sevar bilan Ma'mur chiroyli raqqosalar bilan birga oq chiroyli ko'ynidagi raqqosalar va Sevar ham mana shunaqa chiroyli kelin ko'ynida chiqqan edi. Qo'y yig'lab yuboraman. Eng qizig'i men o'tirmaganman-da o'sha to'yda. Ko'klarga chiqmoqda bu kun duolar, ijobat bo'lsin u, qo'sha qarishsin. O'tgandan keyin Navoiyga borib kelinlik vazifalarini ado etganmisiz? Boshda shustri kelin edim, hammasi yaxshi qotdim. Keyin hozir Navoiyda yashaganmisizlar ma'lum bir muddat? To'yimdan keyin bir oycha bu yerda bo'lganmiz. Aynan shu akamning to'ylarida bir oydan keyin borganimizda bu yerda qoldik. Qancha? Juda ko'p emas-ku. Bir oycha, bir yarim oycha Sevaraxon kelinlik vazifalarini bajardilar. Soydil ikkita ovsin bir-biri bilan kelishgan holda. Yaxshi, lekin ko'z tegmasin, hozirgacha ikkita ovsin bir-biri bilan juda ham chiqishadi. Ovsin ham yaxshi. Yaxshi, endi qaynonadan uzoqda turar ekansiz. Sizga ancha yengil ekan, lekin shunday bo'lsa-da munosabatlar qanaqa, yaxshimi? Yo, to'g'ri, ular uzoqda, lekin qiyin ekan uzoqda bo'lsa ham, chunki mana farzandli bo'lgandan keyin ayniqsa seziladi. Ha, juda sezildi. Juda qiynaldik, chunki farzandni boshqa birovga berib yubormaydi, berib yubora olmaymiz-ku. Shu paytda bari yaqinlar bo'lsa yaxshi ekan. Ko'maklashib turishadi. O'zi kelinlik nima deydi, yumushlariga qanchalik ulgurgansiz, qancha sizga o'zi tayyormidingiz bu narsaga? Chunki tayyor edim, chunki bizda baribir ikkita qiz bo'lib o'sganmiz. Ko'pincha ko'p narsani o'zimiz qilganmiz uyda.
tayyor edim, yaxshi edim. Qaytanga kelinlik paytimda keyin farzandli bo'lganimdan keyin. Nima bo'ldi kelinlik? Bo'lganidan keyin. Qarasam farzandga ko'proq ahamiyat berish kerak bir o'zimman. Qanaqadir uy yumushlarida ancha uzoqlashib qolgandek sezdim-da o'zimda. Qaytanga kelinlik paytimda yaxshiroq edim-da. Endi balki xudo xolisi bolam katta bo'lsa, ancha yana o'zim kelaman. Men nima sevarimni qancha bilaman, nazarimda rollaringiz ham xuddi o'zingiz hayotda qanaqa inson bo'lsa shunaqa. Yoki baribir bormi farq? Ma'murjon, siz yaxshiroq bilasiz ko'p bizda. Bolaga juda ham mas'uliyatli qaraydi. Endi biz erkak kishimiz balki qaysir joylarda rejim sifatida, rejim borasida yoki bo'lmasa qanaqadir kiyimlar borasida noto'g'ri qarab qo'yishi mumkin. Shularga juda ham jiddiy qaraydi. Ba'zi payt men urushib beradi, siz noto'g'ri qilyapsiz, men aytdim, "Xo'p, biz ham shaq katta bo'lganmiz, yesiyor." Arig'i suvini ichib. Arig'i suvlarini ichib nima ishlasa bo'lmaydi desam, "Yo'q, unaqa demang. Bunaqa qilish kerak, bunaqa qilish kerak." Hammasini ninasidan ipigacha, vaqti-vaqtigacha qilish. Shu tomonlarda ozgina kinolarga nisbatan injiqligi bor. Demak, aktrisa Sevara Soliyeva endi biroz so'nggi paytlarda unchalik ham aynan ijodda faol emasligini bo'yicha ham aynan farzand tarbiyasi bilan bog'liq ekan. Qizg'anish bo'lmaydimi ayol kishi? Endi ko'pincha erkaklashadi-yu, farzandli bo'lganimizdan so'ng umuman e'tibor mendan ketdi. Bu narsa haqiqatan bor narsa ekan, chunki men Sevara homiladorlik paytida aytardim. Sevara, mana shu bolam tug'ilgandan keyin men unutib olsam kerak, mana hozir duoat qilinmayapti. Kiyimni o'zim dazmollasam. Bu nimasi degan paytlarimda, "Yo'q, sabr qiling. Sabr qiling. Bolamiz 2 kirgandan keyin hammasi o'z anaqasiga joyiga maromiga tushadi." Dedi-yu, lekin hali ham o'sha kunni kutdim. Nechaga to'ldi bolangiz? 2 yoshu. İki yoshu bir haftalik bo'ldi. Mana bir haftadan beri o'sha kunni kutdim, hali bo'lgani yo'q. Yo'q, hozir yaxshi bo'ldi muncha. Ha, lekin to'g'ri, menyularimiz o'zgardi. Kattalashdi menyumuz, ovqatlarimiz. O'sha homiladorlik paytida, bola tug'ilgan paytda menyumizda juda sanoqli ovqatlar qoldi. Faqat choy, tuxum qovurib yeyish. Qarchi qovurish. Hozir. Ya, lekin aytib o'tishim kerak, mastavani zo'r qiladi, Sevara. Mastava gap bo'lish mumkin. Lekin mastava qiyin kelmayapti, boshqa ovqat. Mayli, demak, bu uchun yana internetda ozgina qarashingizga to'g'ri kelar ekanda. Endi mana sizlarda tajriba bor, ya'ni kim to'ygacha bir-birlaringizni ma'lum bir muddat yaxshi tanigansizlar, gaplashgansizlar. Chunki oilada odam nima deydi, o'zini qanaqadir bo'sh qo'yadi, qanaqadir maskalar yechiladi. Bu narsani qanchalik sezgansizlar bir-biringizda yoki yo'srasi yechirgan maskalar. Yaxshi tomongami? Yo'q, o'zi yaxshi edilar. Bar ayol kishi uchun qanaqa kayfiyati bo'lmasa, dildagi gaplarni aytadi turmush o'rtog'iga, turmush o'rtoq shu payt sal ko'tarsa, bar yoqadi ayol ishiga. Yo'q, shu tomonlari juda yaxshi ularni. Keyin kayfiyatim ko'tarib yuradilar, hamda yordam berib turadilar. Lekin nimasi yomon, shu ishim bor deb chiqib ketadilar, bir o'zim qolib ketaman shu payt. Rosa ko'p telefon qilaman. Kelasizmi, kelasizmi deb. Chunki zerikar ekan odam. Telefonga ham kelasizmi deb yozib qo'ygandim. Ko'tarmadim, yozib qo'ygandim. Aytardim, agar men turmushga chiqsam, hech qachon erimga telefon qilmayman. Bezovta qilmaslik uchun o'zim bolam bilan yuraman. Lekin bilsam qiyin. Aslida bu umuman nima deydi, boshqacha ekan. Boshqacha ekan. Lekin to'g'ri, masalan, ba'zi paytda ikkalamiz shundan mojaro chiqib qoladi. Sevar, ko'p telefon qilasan, bo'ldi, boraman yoki bo'lmasa, ozgina jahli chiqadi, telefon qilmay qo'yadi. Keyin o'zim o'ylayman, nima qilmayapti bu deyman. O'zim qilaman, qilsam, "Ha?" deyman. Kelyapsizmi? Shu yerda ham qarang, kelyapsizmi deydi. Eng sevimli ayollarning so'zi bilasizmi? Gapirmang. Qattasiz. Qalaysiz, qorin to'q emas. Qattasiz, kelyapsizmi? Shu. Ko'rsatuvimizga tashrif buyurgan ko'p erkaklardan biz shu. Nimani eshitganmiz izohni. Qo'shiqlaringizni birinchi tinglovchisi kim? Kimga ko'rsatasiz? Mana shu mani ijod yangi namunam, shuni kuylamoqchiman deb Sevara xongami? Sevara menda juda ham tanqidchi. Sevara oldiga kelmaysiz. Ayab o'tirmaydi. Chunki biz endi film borasida ham faoliyatimizni boshlaganmiz. 5-6 film ishladik. Ssenariysini Sevarga o'qitaman. Sevarga aytaman, birinchi tomoshabin sifatida o'qigan, keyin professional jihatdan qaraysan desam, "Yo'q, birdaniga jahl qilib, chunki qayg'uradi. Shuni ham menga to'g'risi, ozgina bo'lsa ham dalda beradi. Qayg'urib, "Yo'q, buna qilish kerak, mana qilish kerak." O'shanda filmimiz omadli chiqadi. Qo'shini ham eshittirganimda, "Yo'q, ayab o'tirmaydi. Bu bo'lmaydi. To'g'ri kelmaydi yoki bo'lmasa hit bo'lmaydi. Chunki bunga nima uchun men eshittiraman qo'shiqlarimni? Birinchi o'sha bayon guruhini birinchi ijodiy mahsulimiz. Sen ketma degan qo'shiqimni birinchi bo'lib bunga eshittirganman o'sha paytda. Voy, zo'r
bor chiqqan, bu hit bo'ladi, ko'rasiz. Hali o'sha paytda talaba edik. Lekin shunaqa yoqqanman, lekin haqiqatan ham u qo'shiq yaxshi ommalashgan. O'sha paytda Sevara haqiqatan aytgani bo'ldi. Undan keyin bir qancha qo'shiqlarimizni Sevar aytib o'tgan fikrlari to'g'ri chiqqan. Chunki baribir bu shu yoshligidan Aladdinda qatnashgan qo'shiqchilik, xonandachilik borasida ham o'zining anaqasi bor. Juda serqirajatkor ekansiz, Sevar aka. Ha, serqirajatkor. Ovqatdan ham zo'r pishiradi, ko'pchilikni ham zo'r qiladi. Xullas, ijodimiz bayon guruhida tanaffus bo'ldi. Buni yashirish kerak emas, ancha tanaffus bo'ldi, lekin hozir mana shu filmlarimizdan keyin mana hozir mana ushbu yilda bayon guruhidan 2-3 ta ketma-ket kliplarini namoyish qilamiz. Aytmaga meni inkor etib, aytmaga sevgim inkor etib, yondirasan, dilim yondirasan. O'zi dil yonar yana osor etib, aytmaga unga osor berib yondirasan. Zor dilim senga intizor, qara ko'zlarim yo'llaringga zor, meni endi etma giriftor. Yo'q qadaming sar yuragim uradi doira sari dalim. Kechalar mayin mayin dinlagim keladi ovozlaring. Mana tan noz go'zalim, noz etaman noz go'zalim. Yaralab ketma dilim yolg'iz. Endi biz har doim ko'rsatuvimizga tashrif buyurgan mehmonlarimizdan yosh kelin kuyovlarga, ya'ni kim yangi hayot ostonasida turgan hamyurtlarimizga qanaqadir tavsiyalarni, maslahatlarni so'raymiz-da. Birinchi o'rinda baxt tilayman. Albatta, baxt mustahkam bo'lsa, oila mustahkam bo'ladi, bir-biriga bo'lgan ishonch. Albatta, ishonch ham ko'proq. Shu baxt nima deykin? Baxt nimada? Men uchun baxt bir-biriga bo'lgan ishonch. Hurmat. Hurmat, bir-birini kechirish. Bir-birini qanaqa desam haligi qanot bo'la olish. Masalan, Sevara ba'zi paytda kayfiyatsiz bo'lganda kelib o'sha ozgina shirin so'zdan ayamas erkak kishi, ayol kishi ham qanaqadir o'zini baxtli his qiladi deb o'ylayman. Va albatta oilaga, ayoliga yoki ayol kishi o'zi turmush o'rtog'iga e'tiborini ayamasligi kerak deb o'ylayman va shunda menimcha baxtli va mustahkam oila barpo bo'ladi. Men fikrimcha endi hammamiz kamchilik bilamiz. Kamchiliklarni unaqa ko'lamasdan, er xotinniki yoki xotin erining kamchiliklarini ko'lamasdan qanaqadir ham bir-birini to'ldirish kerak. To'ldirish kerak, ko'rish kerak emas u kamchiliklarni. Chunki baribir ham odam o'zgartirib bo'lmaydi, qiyin bo'ladi. Lekin albatta bu deganim yomon bo'lib ketish ham kerak emas. Baribir er xotin bir-birini hurmat qilib, bir-biriga yordam berish kerak har qanday vaziyatda erinmasdan. O'shanda o'ylaymanki yaxshi bo'ladi. Va endi to'y qilmoqchi bo'lganlarga maslahatim, agar to'ylarda sizlar xohlagandek o'tmasa, siqilmanglar. Videoda hammasi zo'r bo'ladi. Hammasi zo'r bo'ladi, montajyorlar o'zini ishini. Hech kim bilmaydi, 2 kun oldin qandil qo'yganingizni hech kim bilmaydi. Shu uchun o'ylaymanki, har narsaga siqilish kerak emas ekan. I figured it out from black and white, seconds and hours. Maybe they had to take some time. I know how it goes, I know how it goes for wrong and right, silence and sound. Did they ever hold each other tight like us? Did they ever fight like us? You and I, we don't wanna be like them. We can make it till the end. Nothing can come between you and I. Ijodga omad. Rahmat sizga. Yangidan yangi nima deydi qo'shiqlarni, filmlarni, rollarni kutib qolamiz sizlardan. Bugungi ko'rsatuvimizga tashrifingiz uchun yana bir marotaba samimiy minnatdorchiligimni izhor etaman. Nazarimda muxlislarimiz ham bugungi suhbatimizdan juda ham xursand bo'lishdi. Sizlarga oilaviy xotirjamlik, tinchlik tilayman. Mana shunday orangizdagi bir-biringizga bo'lgan iliq munosabatingiz hech qachon yo'qolmasin. Farzandingizlarning rohatini ko'ringlar. Sizlar bilan mana shu yaxshi, nima deydi, mavzularni hamisha muhokama qilib yuraylik. Rahmat. Ko'rsatuvingizga omad tilaymiz. Bundan-da yuqori cho'qqilarni zabt etinglar. Rahmat sizlarga. Rahmat.
Aziz teletomoshabinlar, shuning bilan muhabbat qissalari ko'rsatuvining navbatdagi soni ham o'z nihoyasiga yetdi. Bizni kuzatishda davom eting. Siz sevgan qahramonlarning sevgi tarixini hikoya qilishda davom etamiz. Ko'rishguncha. To'y liboslari soni. Shodosi.